Lekin ko'rib turgan mana shu asmizli olamiylarni oxirigacha borishga harakat qilamiz. Oyog'imizdagi ko'rib turganinglardek, adashmasam bu klaviatura shaqillashni eshitinglar, do'stlar, mazza qilasizlar. Vo, shaqillashga qaranglar buni. Короче, men bu olamda anchagina kuchayib olganman. Ko'rayotganinglar speed tezligini 3x ochib qo'yganman. Vaqtda 182x ochsam bo'ladi, 128x o'zi ham. Xo'p, 128-leveldaman уже va men birinchi olamni oxirigacha sizlar bilan bugun borishga harakat qilaman. Ya'ni bugun o'zida bir marta o'ta olarmikin? Mana oxirigacha. Yo'q, omadim kelmadi. Yo'q. Mana endi o'taman do'stlar, ishonaveringlar. Boya sal omadim kelmay qoldida. Juda bizlar omadimiz kelmoqda bugun. Chunki sizlar like bosmadinglar, to'g'rimi do'stlar? Tez videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Chunki biz bitta o'tishimiz kerak, to'g'rimi? Tezroq ustga bo'lishimiz kerak, bolalar obuna bo'linglar. Xo'p, qani? Okey. Ket. Резкий bitta tez o'tib ketaman. O'tdim. Bor, telefon. Obuna bo'ling. Nima, mana 1000 ana. Ketdik mana shu kelib o'luvdingmi? Man kerak bo'lsa o'yinni oxiriga teleport qilib berishim mumkin do'stlar sizlarga. Lekin hozircha полный xaritani ko'rishinglar uchun sekin birini-ketin o'tganimiz yaxshi deb o'ylayman. Xo'p, stage 8. Уже stage 8 ga keldik. Mana stage 9. Qani, oppa. Tezlik rosa baland lekinmi? Hop, to'xtamasdan. Hop, yaxshi. Yiqilma, faqat yiqilma. O, men yaxshi ko'rgan hayvon. O, qay, reklama tiqqan joyini qaranglar, ey. Shu paytda ham tiqadimi reklamani? Sal qoldi o'lib ketishimga. Ke, ayiqcha, ke. Mana shu ayiqcha sizlarga yetib olarmidi? Menga hayotda yetolmaydi. Ma. Ke, asalim, ke. Ke, o'zimga ke, ayiqcham o'zimmi? Bu ayiqcha hayotda bizga yetolmaydi, do'stlar, ishonaveringlar. Ma, ke yana bitta. Eh, ayiqcha. Hop, to'xtamasdan. Olib ketolmas ekanman, afsus. Agar o'tib ketolganimda to'xtamasdan bitirib o'tib ketgan bo'lardim. Opa, yaxshi, hozircha нормально ketyaptik. Hop. Bu qanaqa qilib tushib ketish mumkin bu joyda? Qaytadan o'tamiz do'stlar. Okey, yiqilmaslikka harakat qil faqat. Op. Katta tezlikda do'stlar, bu meni tezligim hozir уже ikkinchi world tezligiga o'tib ketganman allaqachon. Birinchi world yutib bo'lganman man do'stlar, nima deyapsizlar? Sizlar uchun video uchun aynan to'rt qilib yutishga harakat qilyaptim. Yaxshi, o'tyaptik. Easy, oson. Faqat sizlar like bosib qo'yinglar, do'stlar. Like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Keyin kimgadir arzon sifatli Roblox xizmatlar kerak bo'lsa, Mesos Roblox kommentariyada qadab qo'yilgan Telegram kanalimiz. Xo'p. Ana abachi degan sumka mana. Ey, yo'q, yiqilma, nimaga yiqilasan bu yerda? Mana shu yerda qanaqadir bug bor, man bilmoqchi qanaqa bug o'tdim. Yaxshi. O'tdim. Devorlarga urilib o'tishimiz kerak, chunki tezligimiz nihoyatda katta bizlarni. O, yaxshi. Yaxshi, o'tib oldim, o'tib oldim. O, eng qiyinlardan biri opaxon bor ekan oldimizda. Okey, qarang. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Men ketdim lekin. Xayr, siz bilan gaplashishga umuman vaqtim yo'q hozir mani. Yo'q, qoch, kelyapti orqamizdan, quvlab kelyapti opa. Opa orqamizda shundoq keldi manimcha уже. Qani? Qaytadan o'tamiz opadan. Opa, men hazillashib qo'ydimda, ozgina hazillashib qo'ydimda manda. Cho'ta, qaranglar, xaritani o'rganib olinglar. Chapga, o'ngga, keyin uchtali yo'l chiqadi, uchtali yo'ldan o'ngga, keyin yana chapga burilasizlar va oldinglardan devor chiqadi. Qani opa kelyaptimi? Kelyaptimi? Qaytarib oldik sekingina orqasiga. Ya bu kim? Qizaloq, qalaysiz, yaxshimisiz? Tezligimdan ozgina berib turayman. Ozgina level kerak emasmi sizga? Manga 128 yil. Xo'p, okey. Men yomon ko'radigan joylardan biri, ya'ni bitta tezliginglar katta bo'lsa, ancha qiynalasizlar. Ancha qiynaladigan joyinglar bu. Tezliginglar katta bo'lsa, men sekin o'tyaptim shuning uchun. Bo'lmasam bor tezlikda o'tsam, agar uchib ketardim osmonni falaklarga. Hoppa, qani, hop, o'tdik. Keyin yozib ketinglar. Kimni leveli nechaga yetdi bu o'yin?